Bosh prokuratura yilning bosh newsmakeriga aylandi. Ozodlik bilan konstruktiv hamkorlik qildi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. 24-dekabr kuni Toshkentdagi taraqqiyot strategiyasi markazida O'zbekiston bosh prokuraturasi mulozimlari 2018-yil davomida amalga oshirilgan muhim ishlar to'g'risida jamoatchilikka hisob berdi. Qonunchilik ijrosini ta'minlash bo'yicha mamlakatning bosh organi taqdimotida axborot vositalari, xususan Ozodlik kabi xorijiy axborot vositalari bilan yil davomida qilingan konstruktiv hamkorlik ham alohida tilga olindi. Mazkur tadbirda bosh prokuraturaning jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'limi rahbari Surayyo Rahmonova o'z bo'limi tomonidan 2018-yilda davlat dasturi doirasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berdi. 2018-yilning may oyida jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'limi rahbarligiga tayinlangan yuridik fanlari doktori Surayyo Rahmonova taqdimotida aytilishicha, yil davomida prokuratura organlari tomonidan jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish borasida ommaviy axborot vositalarida jami 20263 ta chiqish qilingan. Qonunchilikni targ'ib qilishga qaratilgan 111391 tadbir amalga oshirilgan. Yil yakunlarida keltirilgan raqamlarga ko'ra, 2018-yil davomida ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlar bo'yicha bosh prokuratura boshqa davlat tizimlaridan ilgarilab ketgan. Matbuotda 6226 ta, radioda 5383 ta, televideniya orqali 8163 ta, elektron axborot tizimi orqali esa 491 ta chiqish uyushtirilgan. Bu chiqish va tadbirlarda asosiy e'tibor korrupsiyaga qarshi kurash, giyohvandlikning oldini olish, davlat dasturlari va xotin-qizlarga oid qonunchilik ijrosiga qaratilgan. O'zbekistondagi ayrim mustaqil axborot kanallari Bosh prokuratura axborot tahlil xizmati ishini butun boshli milliy televideniya qilayotgan ishdan yaxshiroq deya baholadi. 24-dekabr kungi chiqishida Surayyo Rahmonova Bosh prokuratura tomonidan xorijiy elektron ommaviy axborot vositalari, xususan Ozodlik, BBC O'zbek, Reuters, Russia Today, Sputnik, RIA Novosti va Itartas kabi agentliklar bilan konstruktiv hamkorlik amalga oshirilayotganini tilga oldi. Ozodlik kuzatishlari bo'yicha 2018-yil mobaynida Bosh prokuraturaning jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'limi nafaqat mahalliy, balki xorijiy axborot vositalari, xususan Ozodlik radiosi bilan konstruktiv hamkorlik sohasida O'zbekistondagi yetakchi davlat tizimiga aylandi. Facebook, Instagram va Telegram tarmoqlarida o'z axborot tahlil kanalini yuritayotgan Bosh prokuratura matbuot xizmati 2018-yil davomida prokuratura organlari faoliyatiga oid ozodlik o'rganayotgan yangiliklar, shuningdek aholidan ozodlikka kelgan shikoyatlar va arizalarga Telegram kanali orqali tezlik bilan, aksar hollarda sanoqli soatlar ichida javob qaytarib keldi. Xususan 2018-yil davomida Bosh prokuratura matbuot xizmati ozodlikning 100 oshiq murojaatiga javob berdi. Ozodlikda yoritilgan yangilik va shikoyatlarga aniqlik kiritdi, ayrim hollarda rasmiy raddiya berdi. Mazkur bo'lim yilning eng shov-shuvli voqealari: sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirov, Toshkent shahar prokurorining sobiq birinchi o'rinbosari Mirag'lam Mirzayev, Milliy xavfsizlik xizmati sobiq polkovnigi Nodir To'raqulov, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi rahbarlarining hibsga olinishi va ular ustidan ochilgan jinoyat ishlari, shuningdek Kattaqo'rg'on ichki ishlar bo'limida o'g'irlikda gumonlangan ayolning tahqirlanishi bo'yicha ozodlik e'lon qilgan ma'lumotlarni tasdiqladi va bu ishlarga oid tergov siri nuqtai nazaridan cheklangan bo'lsa-da, rasmiy ma'lumotni jamoatchilikka taqdim qildi. Ozodlik maqolalari, qolaversa, sizdan Telegram kanalida yoritilgan o'nlab muammolar yil davomida Bosh prokuratura nazoratiga olindi. Ko'p hollarda muammolar o'z ijobiy yechimini topdi. Xorijiy axborot vositalari, xususan Ozodlik bilan tezkor konstruktiv hamkorlikni 25-dekabr kuni sharhlagan Surayyo Rahmonova, bu nafaqat matbuot xizmatining, balki prokuraturada ish yuritish yuzasidan rahbariyatning munosabati natijasi. Imkon va sharoit bo'lmasa, tashabbusning o'zi kamlik qiladi, dedi jumladan. Prezidentning davlat tizimlari va amaldorlardan xalq oldida hisob berish, jurnalistlar savollaridan qochmaslik va eskicha ish uslubini isloh qilishni talab qilayotganiga qaramay, O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari, ayniqsa ozodlik savollariga javob berishdan qochayotgan idora va amaldorlar hamon ko'pchilikni tashkil qiladi. Xususan, davlat xavfsizlik xizmatining hozirga qadar na rasmiy sahifasi va na ommaviy axborot vositalari vakillari bog'lanishi uchun berilgan rasmiy kontakt imkonlari mavjud. Qator vazirlik va idoralar, xususan viloyat va tuman hokimlarining aksar mulozimlari ozodlikning o'zbekistonliklar nomidan berilgan savollarini oxirigacha eshitib-eshitmay suhbatni uzib qo'yish an'anasini 2018-yilda ham davom ettirdilar.